Keeps us hanging from the end. So we'll keep on starting the fires, thinking we'll smoke out the liars. We don't give up when we're tired. That isn't the way that I'm wired. Someday, someday, we're gonna rule the world. I know someday we're gonna rule the world. Counting down to explosion. I hear the moment approaching. Someday, someday, we're gonna rule the world. Waiting avalanches are the calm before the fall. Lightning, when it flashes, tells a story of it all. So we'll keep on starting the fires, thinking we'll smoke out the liars. We don't give up when we're tired. That isn't the way that I'm wired. We own the future. We own the future. Someday we're gonna rule the world. I know someday we're gonna rule the world. Counting down to explosion. I hear the moment approaching. Someday, someday we're gonna rule the world. We own the future. Someday, someday soon. We own the future. Someday. We own the future. Someday, someday soon. We own the future. We're gonna rule the world. Mehmonlar, qalay, yaxshi o'tiribsizlarmi, tinchmi, sonlar yaxshimi, kamchiliklar yo'qmi? Hammasi yaxshi, yetarli. Kamchiliklar bo'lsa ha, endi to'ychilik de to'ychilik. Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor, yor, yoroni, yor yoringdan o'rgili. Kastumi shimla modni modni boylaringdan o'rgili. Yor, yor, yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor, yor, ey, to'ylar. Bugun mani o'g'limdan Yunusjonning to'yi. Umida bilan baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin. Nasibsa nevara chevara suyib, hamisha to'y qilib, to'ylardan to'ylarga ulashib yotsin. Baxtli bo'lsin ikkovi. Dunyoda eng yaxshiliklarning hammasi shular bo'lsin. Evet, sağ ol. Rahmat aytganingiz kelsin. Kuyov bola, qalay, tabriklaymiz, Xudo quvvat bersin, fayzu barakali bo'lsin, uvalli juvali. Qani sozanda, xonanda, karne surne shoxidan o'ynab chal. Ey, qaniki yoshi baxt uchun hamma davrada o'ynamagan kal. Yor, yor, yoroni, yor yoringdan o'rgili. Kastumi shimla modni modni boylaringdan o'rgili. Yor, yor, yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor, yor, ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kastumi shimla modni modni boylaringdan o'rgili. Yor, yor, ey, modni kastim shimla muborak. Dung'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgili. Hali hamma davrada o'ynasin, yangrar to'ylar muborak. To'y, to'ylar muborak, to'y, to'ylar muborak. Kastim shimli sho'x bolalar, to'ylar bo'lsin muborak. Hey, muborak, muborak, to'ylar bo'lsin muborak. Yor, yor, yoroni, yor yoringdan o'rgili. Kastim shimla modni modni boylaringdan o'rgili. Yor, yor, yoroni, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor, yor, ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kastim shimla modni modni boylaringdan o'rgili. Yor, yor, ey, modni kastim shimla muborak. Dung'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan o'rgili. Yor orderli. Yor yor yorona, to'ylar bo'lsin muborak. Qistir qistir shart emas, to'ylar bo'lsin chiroyli. Yor yor ey, to'ylaringiz bo'lsin muborak. Kostyum shimla modniy modniy to'ylaringdan orderli. Yor yor ey, modniy kostyum shimla muborak. Dong'ir to'ylar qilgan o'zbegimdan horgilli. Ты удивительная, и ты изменила мою жизнь. С тобой я счастлив. Вместе мы сможем все. Я чувствую твою поддержку и благодарю за нее. Мы стали частью жизни друг друга. И обещаю тебе, что отныне твои мечты — это мои мечты, а желания мы исполним их вместе. Я верю, что и много лет спустя буду вновь и вновь смотреть в твои глаза и видеть твою улыбку. Менің махаббатым әлі де жанып өшпеген. Менің махаббатым бірден оянды бәтті. Менің махаббатым өзіңдей жанды іздеген. Сені мен де кетпесем, өз өзімді жеп бітем. Тыңда, жаным, сыр ашайын. Ойымдасың әрдайым. Алдымда тұрғандайым, жұлдыздарды не қылайын? Жүрек сені көрген сайын жарып шығуға да дайын. Оны қалай жасырайын? Тамсанам жымиған жүзіңе, сиқыр бар арбайтын күлкіңде. Тамсанам жымиған жүзіңе, сиқыр бар күлкіңде. Менің махаббатым әлі де жанып өшпеген. Менің махаббатым бірден оянды бәтті. Менің махаббатым өзіңдей жанды іздеген. Сені мен де кетпесем, өз өзімді жеп бітем. Менің махаббатым әлі де жанып өшпеген. Менің махаббатым бірден оянды бәтті. Менің махаббатым өзіңдей жанды іздеген. Сені мен де кетпесем, өз өзімді жеп бітем. Сендегі жылулықты сезбеймін басқасынан. Табылшы тапқасымнан, табылшы тапқасым. Тек өзіңе жарасар қылығың тәтті. Бойыңдағы сұлулықтың бәрін ұнаттым. Тау секілді әдемісің, қатты қатты. Екеуміз жарық көшемен келеміз, қолымызда тәтті латтымен. Серуендеп түнгі Алматымен. Сен салған әнді ұнаттым мен. Сенің салған әніңді мен. Қолымызда тәтті латтымен. Серуендеп түнгі Алматымен. Сен салған әнді ұнаттым мен. Сенің салған әніңді мен. Қолымызда тәтті латтымен. Серуендеп түнгі Алматымен. Сен салған әнді ұнаттым мен. Сенің салған әніңді мен. Әніңді мен. Здесь не будет ни слова о том, кто ты есть. Здесь не будет ни слова о выбранной вере, о привычках, проблемах, о том, что не счесть, о моментах, оставленных нежно на теле. Здесь останется только сияние глаз, вольный ветер и чистое небо. Говорю спасибо тебе каждый раз, что ты рядом, где бы я ни был. Будь моим огнем или водопадом, будь моим самым-самым сладким ядом. Без тебя все гаснет, будто искры зари. Ты люби меня, как белые лилии. Будь моим огнем или водопадом, будь моим самым-самым сладким ядом. Без тебя все гаснет, будто искры зари. Ты люби меня, как белые лилии. Ты сыпала пустыми фразами, но все же столько недосказано. И быть мы вместе не обязаны. Но если вдруг ты уже не горишь в объятиях чужих, а душою со мной, то просто возьми и меня набери, и я брошу весь мир ради тебя одной. Будь моим огнем или водопадом, будь моим самым-самым сладким ядом. Без тебя все гаснет, будто искры зари. Ты люби меня, как белые лилии. Ветер колыхнет в памяти моей раны занавески, мы заново на Невском. И это добрая грусть, мой лучший водитель. Место Москва, но, увы, настроение Питер. Но если вдруг ты уже не горишь в объятиях чужих, а душою со мной, то просто возьми меня, набери, и я прошу весь мир ради тебя одной. Будь моим огнем или водопадом, будь моим самым-самым сладким ядом. Без тебя все гаснет, будто искры зари. Ты люби меня, как белые лилии. Будь моим огнем или водопадом, будь моим самым-самым сладким ядом. Без тебя все гаснет, будто искры зари. Ты люби меня, как белые лилии. Bak. Şimdi sana. Aa kızım al. Elif'e. Elif'e. Elif'e ver. Al. Aynen. Öyle üşünme kadar o. Sıcacık bu. Alkolsüz. Alkolsüz bu. Yuppie diyecek bu. Bardak Evet, kalmadı da. Tamam. Hadi. Aa bardak var. Aa bana kalmadı zaten içinde diyor. Hadi geplen o zaman. Hani? Başla. Aslan bardak çık. Sen geplen. Meclise. Ümida kelin. Bagtly bolar, nasip bolsa. Bal çakalan köp bolsun. Iň ýagşy bir maşgalaň bir bolup ýetişiňer da şu. Dünýede gerekli maşgalaň bir bolup ýetişiňer. Nima diýmen? Bagt dileýmen de. Evet, sağ olun. Hoş geldiniz. Ağzı. E düşedik bardağı durun da düşedik. Aa. Elif seniyle Akıga bir. Tamam şimdi fotoğrafı çekecek var. Aha. Daşta. Vallahi. Bir mi tuttur? Tamam. Koydum. Koy, koy, koyalım. Tamamdır. No one ever told us where the easy part begins. The story that they sold us keeps us hanging from the end. So we'll keep on starting the fires, thinking we'll smoke out the liars. We don't give up when we're tired. That isn't the way that I'm wired. Someday, someday, we're gonna rule the world. I know. Someday, we're gonna rule the world. Counting down to explosion. I hear the moment approaching. Someday, someday, we're gonna rule the world. Waiting avalanches are the calm before the fall. Lightning, when it flashes, tells a story of it all. So we'll keep on starting the fires, thinking we'll smoke out the liars. We don't give up when we're tired. That isn't the way that I'm wired. We own the future. We own the future. Someday we're gonna rule the world. I know. Someday we're gonna rule the world. Counting down to explosion. I hear the moment approaching. Someday, someday we're gonna rule the world. We own the future. Yürgende yürek bittik. Versin yolda yakında. Ya şu an koyacak bana abla. Bana koyma. Siz taparsın diye sen olsa. Hadi hey. Nerede bari? Evet Osman. Osman. Hop hop. Men choponni olmam, kiymadimi? Choponni kiymadimi? Hop. Hop. Gel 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 gel. Aylan içelim. Amazon Prime Day başladı. Müthiş fırsatlarla kendini Prime hisset. Elektronik, ev, mutfak ve çok daha... Ulan takla çıkışı aldı. Tokka sıkış gerek. Malike de. Berik seret dur. Kaç koy. Kattılara koy. Tamam oturmasın. Bolsun bolsun. Bolun mu? Bol. Sen aç Yana bir stakan bergan. Спасибо. Yana bir stakan. Bas bas. Bastı. Sağ elden. Surat alın tamam da Sana şöyle bana doğru gel hanım. Abla şöyle yanaşın biraz da. İyi. Ver 100 dolar. İyi yaşa, bahtlı olacak. Dua verin de boş koymuyor. Şimdi Barak süşümüzler kamera. Gelin barak kamera. Kamera. Gel Mayda. Kattırak yapıyorum, kattırak size. Kattırak. Bahtlı olup nasipse olup kız kul tansı Ve bahtlı olacak. Gel sen de çekileceksin. Tamam. Sen Çekiyorum. Gelin bakalım. Doğru kara. Beyaklarım var beyaklar doğru. Bugün Özü salkıp koydu da bayna onlar Gelin bir. bakalım. Tamamdır. Gel bakalım. Başka? Ne oldu koy. Tamam. Şuna kerde. He tamam çıkarız. On koldan çıkarız. Çap olun çıkar. Kegizgende on kolun kegizgende. Elif bari özü. Elif sen de anneye yardım et. O çarçur gibi farklı. Çok farklı. Olunca enerji farklı. O dakik. Tamam mı? Şöyle bana doğru. Elif. Aha, tut. Tut annesi, Elif tut. Annesi sen de tut. Hadi. Bir. 3. 2, 3. Şimdi birbirimize indireceğiz tabağı. Tabağı. Tamam tamam. Neyse böyle alacağız. Yok tabağı kesmek yok. Birbirini itir. Tamam. Aynen. Sağ ol Azra. Al. Sana da veriyorum. Elif koy tarafta şuna. Ama çikolataya. Ha. Çikolatası. Çikolata düştü. Elif bak kelebek de var. Al al. Bak pastanın üzerinde. Al pasta veriyorum sana al. Kelebek. Pastanın üzerinde kelebek. Tamam. Üstünde. Beyaz bak. Şöyle bana doğru ona. Elif varken. Elif bana doğru. Poz ver Elif, poz ver. Tamam. Oldu. Şey, öyüm. İç iç. Sana da vereyim. Ama çıkarken sonra yok adamlara konuşamam bu. O kat değil. Koy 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 Serdar özü geliyor adamlar özü. Yüreğim sende Bizim bali bir birege Yüreğim sende Yalan gülmeli Yaranıp yadlara Göz göze dursun Dım yarsın yine Açan oksarın Gammas yar tene Hiç kıstanam ok min Hoğluk yan yerim yok Aysan ol ya sen Derdin sen neme Kazancan iyidina Yetir ya sözümüz Yalanlan içine Yetir ya sözümüz Söygüm ben çınlar Dostum ben azdır Dımma sen aynam Sözle sen hazır. Yalla diye men senkelik Daşım guruşa balsa da dostluk Nefsimden yenilyen özüme genli Sarı yaprak sol yarın Sen gürlü ayna kim ol yarın Ya men nadan kul bul yarın Dünya alanı kül bol yarın Ya men necil kul bul yarın Ya men necil kul bul yarın Ya men necil. The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. Now my bedsheets smell like you. Every day discovering something brand new. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah, ooh, ah. I'm in love with your body. Ooh, ah. Sadiq aboli so'zni. Ko'ngilni jo'r etdik ko'ngil bazmiga. Aziz do'stlar, sizlarni chorlaymiz bugun Yunusjon va Umidaning nikoh to'ylariga. Avvalambor azizlar, xush kelibsizlar deb hammamiz o'rnimizdan turgan holda sizlarning gulroz qarsaklaringiz ostida san'atkorlarimizning yar-yor sanasi ostida bu kechamizning qirol va qirolichasini, kelin kuyovlarimizni keng davramizga chorlab qolamiz. Azizler. Qora ko'zi qunduzdek, dili oydin yulduzdek kelin keldi yori yori. Kuyov tura bilsangiz, beklarniki yori yori, belidagi belbog'i mardlarniki yori yori. Mana hurmatli aziz mehmonlar, kelin kuyovlarimiz ham davramizga yetib kelishdi. Urf odatimizga ko'ra kelin salomimizni boshlaymiz. Avval boshdan aytaylik, gunoh bo'lsa kechaylik. Assalom kelin salom, avval Allohga salom. Tog' toshni bir qilgan, ikki yoshni juft qilgan. Assalom kelin salom, payg'ambarlarga salom. Darvozani keng ochgan, dunyo molini sochgan, hay haylatib to'y bergan, mamaylatib qo'y so'ygan. Assalom kelin salom, qaynotasiga egilib kelinimizdan uch salom. O'g'il tug'ib kerilgan, kelin ko'rib sevilgan. Assalom kelin salom, qaynonasi Faridaxon opamizga kelinimizdan uch salom. Qarsalar bo'lsin azizlar, kelin kelin desinlar, shodon kelin desinlar. Yunusjon ishdan kelganda egilib qo'llariga suvlar quysinlar. Kelin kelin desinlar, jonon kelin desinlar. Qaynonasi kelinjon deganda labbay oyijon deb yugurib xizmat qilsin deganlar gulroz qarsak chalib qo'yamiz. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Yaxshisini oshirgan, yomonini tashirgan. Assalom kelin salom, amma xalalariga egilib kelinimizdan uch salom. Beqasam to'nlar kiyishgan, har bir ishga qarashgan. Assalom kelin salom, qaynog'alariga egilib kelinimizdan uch salom. Qizil gulning qinchasi, otasining erkasi. Assalom kelin salom, qayinsingillarga bir salom. Sochini qiyshiq taragan, qizlar o'tsa qaragan. Assalom kelin salom, qaynikalariga bir salom. Bo'lam bo'lam bo'layin, bo'lam uchun o'layin, bo'lajonim to'y qilganda o'zim xizmat qilayin degan bo'lajonlarga kelin salom boray bilsin. 3 kun oldin kelishgan, kostyum shimlar kiyishgan, to'yda xizmat qilishgan oshna do'stlarga kelin salom boray bilsin. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Ey rahmat, sog' bo'lingizlar, qo'sha qarangizlar. Mana endi hurmatli kelin poshamiz, kuyovtoramizga qarab turib olasiz. Yigitlarning sardori, kelin posha xaridori. Assalom kelin salom, kuyovtoramiz yuzchangan egilib kelinimizdan uch salom. Baxtli bo'lingizlar, qo'sha qarangizlar. Marhamat, kuyovtoramiz, ruxsat beramiz. Kelinoyimizning oydek jamolini ochib qo'yasiz. Kelinoyimiz oy ekan, go'zallikka to'y ekan. Sevib sevaman kelinoyimiz, kuyovtoramiz yuzchangan oy ekan. Baxtli bo'lingizlar, qo'sha qarangizlar. Chor tarafdan kelsin aka ukalar, og'aynlar, amma, xala bo'lalari. Kelinning salomini qabul qilingizlar. Bu xonadonga doimo to'yga kelingizlar. To'ylar muborak bo'lsin deb kelin kuyovlarimizni valsga chorlab qolamiz. Marhamat kelin kuyovlarimiz, sizlar uchun atalgan vals. Cennet bir Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Qani endi hurmatli kelin kuyovlarimizni o'z joylariga o'tishlariga ruxsat beramiz. Marhamat. Ko'tartog'ning tog'laridan salom o'zim muqaddas, xala tog'am ammaga salom bo'lsin hammaga. Assalomu alaykum uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar, sho'x yigit qizlaru aziz davramiz qatnashchilari. Mana bu oqshom Istanbul shahrimizda Orkida düğün salonida Yusuf akamiz va Faridaxon opamiz Aliyevlar, Po'lat akamiz va Zebo opamiz O'tbayevlar xonadonida katta to'y, katta tantana. To'yimizning sababchilari bo'lgan farzandlari Yunusjon va Umidaxonning baxt va visol oqshomlari. Shu fursatdan foydalanib bu ikkala yoshga shaxsan o'z nomimdan, san'atkorlar nomidan, qolaversa hurmatli kelin kuyovlar, sizlarni Turkmaniston shahrimizda video kamera orqali tomosha qilib, sizlarning baxtlaringizni chin dildan tabriklab o'tirgan barcha qayma qarindoshlaringiz nomidan chin qalbimdan tabriklayman. Shunday baxt topingki, topgan baxtingiz o'zlaringga emas, hammaga yoqsin. Baxtingizga qaragan baxtiyor odamlar orqangizdan havas bilan qarasin. Maylidir kimga yoqsak, yoqmasak, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz. Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa, Yunusjon Istanbul shahrida to'y qilarmidik. To'ylar muborak bo'lsin. Shunday ekan, hurmatli aziz mehmonlar, har narsaning ochilishi bo'lganidek, bugungi to'yimizni ham ochib berish uchun so'z navbatini hurmatli to'y mikrofonimizga kuyovto'ramizning Kenjaxon ammasini va Alim akasini chorlab qolamiz. Marhamat kelingizlar, to'yimizni gurillatib ochib berib ketingizlar. Xush kelibsiz. Salom, hurmatli aziz mehmonlar. Bugun Yunusjon o'g'limiz hamda kelinimiz Umidaning turmush baxt nikoh to'yi. O'z adimdan, mashg'ulamizning adimdan ikki yoshga bergan sog'lik, uzoq umr, baxtli bo'lishni tilayman. Hamda shu to'yga qatnashgan ahli mehmonlar shu fursatdan foydalanib, sizning hammangizga sog'lik tilayotgan tapanlarimiz ulg'unlarimizga yetsin. To'yimizni ochiq deb e'lon etamiz. Önümüzdeki nazlı nimetlerden alıp iyi, ona musiqalar çalıp, musikantlar da dans edip, toyumuzu yukarı derecede geçirmenizi arzu ediyoruz. Teşekkür ederim söz vereniz için. Alim Bey, söz növbəti size. Rahmat, sağ olun. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Mana bugun Aliflar mashg'ulotida katta to'y. Tana. Buni sabablari Yunus ukam, Umida kelin. Baxtli bo'lsin, ko'p yashasin, ro'za qilsin. Nima deymiz? Bu to'yda ochiq e'lon qildik. Hamma tanishlar kelganlaringiz uchun ham rahmat, sog' bo'ling. Ey rahmat, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Nasib bo'lsa, sizlarning xonadonlaringizda ham shunday to'ylar ko'payaversin deb qolamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bismillahdan qochadi shayton. Barchamizni Allohim asrasin, dasturxon boshida duo asrasin. Ruxsat eting, ruxsat eting azizlar. Sizlarning gulroz qarsoqlaringiz ostida, san'atkorlarimizning jo'shqin qo'shiqlari ostida bugungi to'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Shodliklarim sig'may ketar tanamga. Bolam deya kirib kelsa xonamga, farishtaga o'xshar deman aslida, farishtalar o'xshar mening onamga. Kerak emas tillayu zar onamga, kerak emas qanotli por onamga. Shu sababdan farishtasiz deyolmayman, farishtalar o'xshar mening onamga. Donolardan o'tib tushgan sehri bor, dunyolarga beradigan mehri bor. Allasidan o'zgacha bir sehri bor, farishtalar o'xshar mening onamga. Yaratgan Allohim har vaqt qo'llari, yomondan asrab yaxshiga yo'llar. Yaqinlar baxtiga sog' omon bo'ling, baxt to'ylaringiz muborak bo'lsin. Baxtga atadim bu so'z nomini, odatda baxtlar sevishganlarga. Men ham baxt tilayman kelinchak sizga, orzularning orzuliga. Ukajonim Yunusjon, yetdik bugun, baxt uyingda xizmat qilish bizga nasib etdi bugun. Shunday ekan, hurmatli aziz mehmonlar, bu oqshom sizlarning xizmatlaringizda Bulut organizasyoni Ramon ukamiz, Do'stlik studiyasi Qadam ukamiz, ovozi olamga ketgan, dog'i Dog'iston yetgan, bu kunlarda o'zining qo'shiqlari bilan Istanbul shahrimizda to'ylarimizni sovib yurgan yosh san'atkor akamiz Umarjon Anvarov, qo'shiqchi qizimiz Nigora xonim Abdunazarova sizlar uchun kuylaydi. Oppoq libos yarashibdi to'ylaringizga, qayma qarindosh keldi to'ylaringizga. Allohimdan so'rayman, nur yog'dirsin uylaringizga. Umarjon Anvarov, Nigoraxon Abdunazarova xizmatdadir to'ylaringizda. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat, sizning uchun to'ylar muborak bo'lsin. Ayt, endi sevolmaysanmi meni? Ayt, endi ko'rolmaymanmi seni? Yuragimni qaytib ber menga, ortingga qayt 5 daqiqaga. Sen nega ko'zlaringdanim? Sen ayt, yana qancha ezadi bu g'am? Sendan qoldi dardilim, endi bitmaydi yaram. Bir kun kelib unutilarsan sen ham. Sog'inganingda borolmasam, bir bora holing Azoblar chekishni xohlamayman. Seni deb bu dunyodan ketishni xohlamayman. Hattoki ismingni aytishni ham xohlamayman. Jonim dedim men, dedim men, dedim men, dedim men, dedim. Yurtmagan sen, eding sen, eding sen, eding sen, eding. Dedim men, dedim men, dedim men, dedim. Tashlab ketgan sen, eding sen, eding sen, eding sen, eding. Qaytib kelganga hayronman. Izlama qaytib mendan sevgini, yurak sen uchun urushdan tongan. Bilasanmi, bilasanmi, bilasanmi? Qaytib kelganingga hayronman. Jonim degan men edim, men edim, men edim, men edim. Yuzimga sen eding, sen eding, sen eding, sen eding. Men ko'rgan men edim, men edim, men edim, men edim. Tashlab ketgan sen eding, sen eding, sen. Dünya uzamaz, Sen de gördün onlar aynasın. Yoshlar qari, o'sha qarisinlar, baxtli bo'lsinlar. Bolali, chaqali, nevarali bo'lib, nasib bo'lsa to'ylarga qatnashib yuraylik. Hammamizni ham jonimiz sog' bo'lsin. Ag'ayin qarindoshlar hammasi baxtli bo'lsin. Ancha bo'ldi ko'rganim yo'q. Muhabbatdan egilmasin. Ko'ngil berib ishonganing dilg'ashar, dilg'ashar. Muhabbatdan egilmasin boshqa, boshqa. Ko'ngil berib ishonganing dilg'ashar, dilg'ashar. Manzili yo'q yo'llarga qo'shar. Yoshimni sirasan tabibim, bag'rimga bir bossam ishqingda bo'laman. Gaplashib o'tirsam, termilib o'tirsam, yonginamda oshig'ing bo'lib yoyilib o'tirsam. Tabibim, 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 erkalanib desana habibim. Tabibim, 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 ishqingda bo'laman. Habibim, tabibim, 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 ishqingda bo'laman. Gaprizlarimizni, kuyovto'ramizning oshnalarini priz uchun davraga chorlab qolamiz. San'atkorlar soz bo'lsin. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biring suluv, biring polvon, ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringga bo'ylaring, qitliq bo'lsin bugungi baxt to'ylaring deb. Hozirgi tabrik so'zimizni kelinoyimizning Aynura opasidan eshitamiz. Marhamat, Aynura ham keling. Tabrik navbati, so'z navbati sizga. Keling keldi, ana bugun to'y bo'ladi. To'yda o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Kelavering opalar va xalalar, bugungi to'y hamma to'ydan zo'r bo'ladi. Marhamat, Aynura ham keling. Tabrik navbati, so'z navbati sizga. Har kimning ham sochlariga oq tushsin. To'ylar qilib yelkasiga tog' tushsin. Bu kunlarni ko'rmoqlikni Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib etsin azizlarni. Kelinoyimizning Aynuraxon opasini hurmat va to'y mikrofonimizga chorlab qolamiz. Marhamat, Aynuraxon keling. Tashnaqablari zahga to'lib, qora ko'zlar uchun bugun. Bir-biriga orom bergan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz. Shunday go'zal dam bilan qutlaymiz, kuyovto'ramiz va kelinoyimiz sizni bugungi baxt to'ylaringiz bilan. Hurmatli aziz mehmonlar, kuyovto'ramizning Halima xolasi, O'zbekistondagi xolasi telegramma yo'llabdi. O'sha telegrammani sizlarga, kelin kuyovlarimizga eshittirib qo'yamiz. Marhamat, kelin kuyovlarimiz. Go'zal kelinchagimizga, o'ktam kuyovimizga baxt, Allohdan taxt, tuganmas davlat, bir-biridan chiroyli, bir-biridan aqlli qoqili. Rahmat deb qolamiz Halima xolasiga. Tabrik so'zini opalari va singillaridan eshitamiz. Marhamat. Singlim Umida, uning yo'ldoshi Yunus. Bugun manzar to'ylarini sizlar chin dilimdan tabriklayman. Nasib bo'lsa bu baxt yo'llaringda, hamisha ustunlik ishlaringda, Alloh huzurida ko'rib yurgan nasib bo'lsa. Güzel ablam ve eniştem ömür boyu mutluluklar dilerim. Böyle dolu. San'atkorlar sazmısın? Opa singillarning sazmisi. Aziz mehmonlar, davramizga ko'rib qolamiz. Marhamat, kelingizlar. Hurmatli kelin kuyovlarimiz, sizlarni shirinliklar uchun davramizga chorlaymiz. Onajoni bag'ridan oppoq kaptar uchdi. Baxtiyor xonadonga baxti bor kelin tushdi. Bir qizi ikki bo'ldi. Qaynona qaynotaning to'liq ay kelib boqdi. Bog'i butun xonaning. Kelin turar egib bosh, qabul aylang salomni. Charlaq qayni qarindosh, to'y buzilsin sanamni. Kelinchagun kelinchak, tinching buzsin ingalar. Ertami kech kelinchak, olib kelsin yangalar. Bardosh aql sabotga, suyansan tog' bo'lursan. Ildiz otib hayotda ajoyib bog' bo'lursan deb hurmatli kelin kuyovlarimiz, sizlarni shirinliklar uchun davlatimizga chorlaymiz. Marhamat kelingizlar. Arkadaşlar pastamız gelsin lütfen. Kimnidir kutamiz, toqat qilamiz. Kimgadir kulamiz, kimga kuyamiz. Gohida mungayib chetda turamiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Bitmiz hammamiz bandayu ojiz. Bilamiz dunyoga bizlar mehmonmiz. Bugun kelgan bo'lsak, erta ketamiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima? Yallayu tillalar o'tar bilasiz. Qayg'uyu olamlar o'tar bilasiz. Bir kuni Xudoyu kutar bilasiz. Bu 5 kunlik dunyoda maqsading nima deb hurmatli kelin kuyovlarga shirinliklarni kesish uchun ruxsat beramiz. Oshnalari shampanskini tayyorlab turamiz. Şampanski! Buradan alır şampuan patlasa ya. Bu taraftan alalım. Fitneye üstüme geldi ya. Adam. Şampuan attı yani beyler attı. Qani hurmatli kelin kuyovlarimiz, shirinliklarni kesishlaringizga ruxsat beramiz. Marhamat. Aziz kelin kuyovlarimiz, hayotlaringiz ushbu to'ydek shirin bo'lsin. Ustidagi gullardek ochilib tursin. Shampanskidek porloq bo'lsin. Doimo bir-birlaringizni sevib, sevilib yashangizlar, baxtlaringiz muborak bo'lsin deb qani oshnalari shampanskini ochamiz. Bahorning gulidan sizga guldasta. Chin yurak so'zlarim sizga payg'astan. Bir asr yashanur yana. Baxtlaringiz muborak bo'lsin. O'tiringiz yarashib taxtga. Erishingiz eng oliy baxtga. Yuz tegmasin iloyim sizga. Baxtlaringiz muborak bo'lsin. Bugun sizni qutlar do'sti qadrdon. Yosh bahor umringiz nurlariga to'lsin. Bo'lmasin jafolar, bo'lmasin hijron. Yunusjon ezgi baxt muborak bo'lsin. Dunyoni to'kizib, ana sevgilar Oshangan yurakda. Ana azizlar, mana kelin onamiz va kelin kuyovlarimizning sog'ligi uchun shampanskini. to'ylaringiz muborak bo'lsin. Mana endi hurmatli aziz mehmonlar, davrani kengroq olaylik. Kelinoyimizning dugonasi, kuyovturamizning oshnasi. Kelingizlar, tabrik navbatini sizlardan eshitamiz. Kelinoyimizning dugonasi, kuyovturamizning oshnasi. Kelingizlar, tabrik navbati, so'z navbati sizlarga. Oshnam Yunus, sevgili Cemile, bahtiyar, umr uzoq tilaymiz. Nasib qilsa dunyoda eng yaxshi oilalarning biri bo'lamiz inshaalloh. Eng yomon kunlarni sizlar uchun baxt tilayman. San bilan baxt. Nima deyman? Ko'rka oshnam. Memlekette aslan Gorka. Ey yaşayın, yaşayın. Ko'p yashang. Baxt bo'linglar. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling. Nasib bo'lsa, Yunusjon va Umidaxon ham sizning to'yingizda shunday xizmat qilsin hamisha deb dugonangizdan tabrik so'zini eshitamiz. Marhamat, keling. Ay rahmat, sog' bo'ling. Salomlarni topshirib qo'yamiz. Ay rahmat, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar deb. Mana hurmatli aziz mehmonlarim, bu oqshom bizlarga shunday dasturxon yozgan, shunday to'ylarni, shunday xizmatlarni qilgan kuyovturamizning onajoni Farida opamizdan tabrik so'zini eshitamiz. Marhamat. Katta rahmat. Yunusjon o'g'lim, Umidaxon kelinim qizim, baxtli bo'linglar, nasib qilsa qo'sha qalinglar. Hayotda hech qachon yuzlaringiz so'lmasin, g'amgin bo'lmasin. Durmushda nima niyat qilsangiz hammasi yetib. Rahmat, biroz qarsak chalib qo'yamiz onalarimiz uchun. Bor bo'ling, omon bo'ling. Mana endi Yunusjon, bugun sizni kuyovlik libosida ko'rgan, kuyovlik libosida o'zi yemay yedirib, o'zi kiymay kiydirgan, sizni bu yoshga keltirgan onajoningizga sizning sovg'a salomlaringizni yo'llab qolamiz. Allohimga yolvordim, yigit boshim egmagin, bu dunyoda jannatim onamga dard bermagin, bu dunyoda davlatim otamga dard bermagin, yoshi bitdan oshsa ham, soch soqoli o'ssa ham, mayli meni silsa ham otamga dard bermagin. Onam ko'zidan tomsa yosh, yurak bag'rim ezadi, ota onam boshini bugun oq soch bezadi. Alloh menga imkon ber, duolarini olib qolay, o'zim bir kun o'g'il bo'lib hajilarga olib boray. Bu she'rimni eshitib hech kim xafa bo'lmasin, ota ona boshini hech bir farzand emmasin azizlarim. Mana Yunusjon, Umidaxon, hamisha onalaringiz sizlarni o'zlarining duolari bilan qo'llab-quvvatlab yursin. Doimo baxtlaringizga sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Farida opamiz to'ylar muborak bo'lsin, qiz muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa bugun sizlarning yalla to'ylaringda o'tirmoq nasib qildi. Endigi yil alla to'ylaringda ham o'tirmoq nasib qilsin. Alpomishdek o'g'ling bo'lsin, so'zi o'tkir. Olma yuzli, qizil gulli qizing bo'lsin. Quda taraf oltin beshik olib kelsin. Mana bir yildan keyin bu xonadonda beshik to'ylari bo'lsin deb biroz qarsak chalamiz. Davramizni kengroq olib, kelin kuyovlarimizni baxt soziga valsga chorlab qolamiz. Marhamat, kelin kuyovlarimiz. Qadam. Mana yana seni kechdi bu umr. Mana yana nima qilay, ko'z o'rnidan ko'chdi bu yurak. Ishonaver, sendan o'zga hammasidan kechdi bu yurak. Bu degani unga faqat bir birgina sen keraksan, sen kerak. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sakin tun tun emas. Men endi bo'lmas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Mana yana ichkim kirdi, qo'llaringdan ichilgan sharob. Hech kimda yo'q bu yuzdagi, bu ko'zdagi nurli oftob. Sen men uchun hayotimda bir bilgan sevgi degan o'chirmagan sirli bir kitob. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bo'lmas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Из надежды. Посмотри в мои глаза, без слов поймешь, только ты есть мой мир и звезд. Как же долго я тебя искал, сердце билось в ожидании чуда. Я такую красоту и ждал, знаешь, что с тобой счастлив буду. Ты моя лучшая, мы с тобою вместе, я и ты, пара неотлучная, словно мы крыла одной мечты. Ты моя, ты лучшая, в этом мире будем я и ты, сердцем неразлучные, и душой навеки влюблены. Любимая, ты лучшая. Небеса, я вас благодарю за судьбу мою, за жизнь и счастье, за светлую мою жизнь, за любовь мою благодарю. Любви твои глаза и свет, у любви одно твое лишь имя. Для меня ты лучшая из всех, каждый день еще сильнее любима. Любимая, ты лучшая. Sherik bo'lar xizmat, Ko'zlaring, ko'zlaring akamiz. Aylim akamizning ishkarlari Kudrat akamiz va Fedya akamiz. San'atkorlar sozlasa havas bilan qarasin, har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Mana hurmatli aziz mehmonlar, to'yimiz ham nihoyasiga yetay deb qoldi. Kelin kuyovlarimizga Yusuf akamiz va Faridaxon opamiz Aliflar xonadonini, Po'lat akamiz va Zebo opamiz O'tabayevlar xonadonini hurmatlab kelgan barcha aziz mehmonlarga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Davramizga duo olish uchun kuyovlarimizning Aylim akasi, marhamat keling, bir gurillatib duo berib keting. Aziz Yunus, Umida kelin baxtli bo'lsin, sog' salomat, uzoq bo'lsin. Nima deymiz, to'y qutarmaymiz, to'y qutarmaydi. Endi izini davom qilamiz inshaalloh. Yoshlarga duo beramiz. Inshaalloh umri uzoq bo'lsin, ko'p yashasin. Nasib qilsa nevara to'ylarida ham shu o'tirmoq muyassar qilsin hammamizga. Yunus, Umida, bu yoqqa qara. Men gaplayapman. Buni bor. Rasm aytaman. Duo beradi. Katta bo'lmagan, kamerasi suratchi. Uzoqroq. Men gapiraman. Bo'lmasa hozir gapiraman. Qara. Ukam, kelinim Umida. Ukam Yunus. Umrlarini uzoq ko'p yashasin. To'ylarini o'tirib. Inshaalloh endigi жылдан, so'nggi жылдан hamma to'ylarga o'tirib, bilan og'zi birlik bo'lsin. Nima deymiz? Bundan so'ng muzika. Amin. Inshaalloh hammamizga duo qilamiz. Musulmonchiligimiz hamisha bo'lsin. Amin. Ey rahmat, sog' bo'ling, otamiz kelsin. Keling aziz mehmonlar, qo'l ochaylik duoga. Iltijomiz shu onda yetib borsin Xudoga. Hayotdan mehr topib, baxtli bo'lsin ikki yosh. Sevgisiga bir umr ahli bo'lsin ikki yosh. Rohati nasib etsin barcha ota-onaga, har xonadan aylansin shundayin to'yxonaga deb. Hiç bozmayın, yukarı devam. Azizlar, davramizga Teşekkürler. Davramizga Kudrat akamiz bilan Fedya akamizni prizga chorlaymiz. Marhamat. Ay rahmat, sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Mana hurmatli aziz mehmonlar, bu oqshom sizlarning xizmatlaringizda Bulut Organizasyon Roman akamiz, Do'stlik studiyasi Qadam akamiz, Turkmaniston bilbili Umar Qiljon va Umar akamiz, qo'shiqchi qizimiz Nigoraxon Abdurashidova sizlarning xizmatlaringizda bo'ldi. Soyangman ardingdan ergashgan, yostig'ingla dilim dardlashgan, debdirman to'yingni o'tkazgan, unutmam osonmas bizlarni. Mana hurmatli aziz mehmonlar, to'yimiz davom etmoqda. Ikkita qo'shiq bilan yor-yor sadasi ostida kelin kuyovlarimizni o'z xonadonlariga jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Yana shunday yaxshi to'ylarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Marhamat san'atkorlar. Kim?